Jonga teydi. Bari. Hamma yoq reklam dori. Televizorda ham dori. Radioda ham dori. Ko'chaga chiqsang ham dori. Dori ichib to'g'ri. Marhamat, kel mozorga. Reklam degan ni ham sal-pal me'yori bor-da. Yo, Pepsi-ga nima deysiz? Doridan qutuldim desang, Pepsi chiqadi bu yoqda. Xuddi reklam qilishga boshqa narsamiz yo'qdi. Bolalarni ham o'rgatdik. Pepsi Cola'ga toza. İç dese içe uğrasan mı battal? Ha bunun zararı bor. Ota baban Pepsi içken mi? Cinte gitti mi kok çoyga? Fanta mantan bir fayda. Tayyor kampot iş uydu. İçip dur. 95 çaydan. Baban içken kok çoy şu. Kok kolengden kanmaz bu. To'g'risi, reklammas bu. Sotganman bozorda. Senlarga reklamchi emasman. Choyir erkin bozorda. Bu ham reklamchi bo'lib ketdi. Oy! Deydigan odam yo'q-da. Boya yeding-ku, haromzoda? Yemni ham tagi ko'rindi. Qizizlar mayli endi. Ermak, bolalar chaynaydi. Abu pampersiga nima bor? Kelgan joyinga jonavor. Yuvosh, yuvosh jonavor. Joningdan tulpor. Bola degani tulporday. Yayrab o'sinda bunday. Qarab yurdi kotiga. Telefonni betiga Kanada yopishib olmasdan. Hali dod deb qolasa, qafasga solaversa. Bulbul sayramay qo'yadi. Uyquni chaparasta uradi. Ota-ona miriqi. Bola bechora dimiqib yotaveradi namda. So'raqani otangdan. Pampers taqqanmisanga? Sanga gapirmayapman. Sen otang ham tuzuk edi. Hozirgi otalarda. Mano! Xotin tikkan kotlik. To'rtta bola o'stirdik. Mana shunga yotqizib. Uyquni suvga oqizi. Pampers taqqanimiz yo'q. Zamona boshqa bo'ldi. Bahona shunaqa bo'ldi. Peshonang qashqa bo'g'ir. Bu yoqda ham reklam bor. Tug'dilar 3 kun deganda. Bitta tuxum qo'yibsan bo'ldi. Elga osh beraymi endi? Planni bajarlaring. Qo'limda ajallari. Qandli diabetga foyda, qon bosimiga foyda. Juvonmar. Qoni kaska. Artrit, polartrit, revmatizm. Qonim qaynadi bir pasda. Ha endi bunaqa emasda. Toza dorishnos bo'ldik-ku. Osal millatmidik-ki, ha deb doriga chopsak. Bitta kutubxona yo'q. Dorixona hamma yo'q. Assalomu alaykum, mehmon. Kasallar yurtiga xush kelibsiz. Dori olib keting bitta. Boshqa narsa yo'q bitta. Ana shu qusham biladi. Tabiat o'zi tabiiy. Mana masalan, qovoq. Qancha kasalga davo? Bu yuragingga, jigarga, o't pufagingga foyda. Har kuni yemasang ham 3 marta ye bir oyda. Mano, sarımsoq piyoz. Ota bobongdan qiyoz. Shuni yeb yuzga kirgan. Kam-kam yeyishga o'rgan. Voh, yurak qon tomir tizimiga. Achchiq bo'lsa nima? O'lmaysan. Nima bo'pti xidiga? Alqissa, kasal bo'lmaysan. Trombozni bilmaysa, saratonga qarshi udar. En kuchli dori shuda. Sen ham foydangdan qolmaysan. Ma! Endi qaytgacha olmaysan. Bo'pti ma.
سنم تویگن او شالغام یمی خویگن حاضرگ آلفتا یاشلن بگندن یشنی باشل عباس ویتامین بار زنبورغنی باسترادی پرخیز باب لیکن امزکلانالر یسه بالاگه ازاب بالاین سوتان چکسه بیر میکرابلارگه خرشی بو اصالگه قوشی بیسن استماگه یخشی بو تاماق آغرگه یم بونه حتی برگه یم آدم زادگه فایدالی نمانه ایتای یعنی قانین کمیسه آنه قزل لولگی یلی شربت خل سبزیگه قوشی قانین کپرب جوشه کشنه بیرسن آت بو خالی سبزواتلر تورتاسن ایتدم یتر قاگنن اوزین بلوار داره خانگه چاپ گنچه حالا میوه ککتلر بار قنچه آلما انار ازملر بو لانت قزغونلر بولارنو رکلام خمیده تاپ واگنه چکت که جاندن آتب کت که منی بابام قطغان بگن سمالک یه بیچاره داریچ گندن کاره اولگنم یخش دیگن منگه یم بابام دن خواهن چون اخوه وطن پرور چون چه گفن خوی واردیگ ایندنم باسه بولن کسل باسن که جاره قوینی گوشیدن شوروه دنبادن جز خلامز چاپ گتمسن کورامز انما سانه باشمگه یاستقلایم سانه اولمای من اولایم یاداریشی بیورایم خالق کسل با بیادگنده فایدن تکسن گزنده او بولار رکلامدن آرتب کشت خوی وارده قیتب بولار اکن او منه دولینیم چخته منه آبا، روناتینم خانه اید دارینگه اوینب خویه ایمان چلانجه ده چاینه ایمان بویم دولین یگه درد کرمه، آنه خلقم یخش باب که تر بارکم